Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana bu shaxsimizdagi ishimiz gipsakarton. Mana bu daroshkani bu tarafi sekretniy bo'lib yonadi. O'rtasidan galaginlar tushib, bu polni отделкаchilardan keyin yana ham sizlarga to'lig'ini qo'yaman. Akani xohishi gipsakartondan bo'lganligi uchun mana shu forma qilib daroshka ikki cheti sekretka bo'lib yonadi. O'rtadan galagin. YouTube'ga yaqinga kirishni boshladim. Yaqinga profil ochdim. Kanalimga videolar qo'yib boraman. Glavniy man indifdan ishlaymiz biz ko'proq. Indifdan qilamiz. Endi akani xohishlari gipsakarton bo'lganligi uchun xazayni xohishiga qarab gipsakarton qildik. Yaqinga boshlaganim uchun obzordan sizlarga to'liq qilib yetkazib bera olmayman. Shu video ko'proq layk yig'ib, prosmotr olish uchun oldilaringizdan chiqib qolsa, navoda endi shu video oldilaringizdan chiqib qolsa, bitta layk bosib, kommentariy yozib ketsangizlar akalar, xursand bo'laydi. Ya'ni ham keyingi ishlarimga nima desam, ozroq motivatsiya bo'laydi sizlar bosgan layklaringiz. Iloji bo'lsa, shu narsalar bilan podpishka qilib tursangizlar, profilimga o'tib qarasangizlar, yana ham eng dipdan qilgan, eng kuchliroq, qo'limizdan kelgancha murakkab formalar qilganmiz. Qanaqadir xizmatlarimiz kerak bo'lsa, ishimiz yoqsa, pastga nomer qoldiramiz, nomer orqali bog'lanishlaringiz mumkin.